Aziz yurtdoshlar, navbatdagi videolikimiz Sholqom kanalida 5 qavatda hamma qulaylikka ega 3 xonali kvartiramiz sotib chiqdi. Hammamiz bilamiz, yana Sholqom Raycentr buyum bozor, Dehqon supermarket, yana rayon yagona dacha, kadastri, xullas adliya bo'limi hamma yeri joylashgan. Stadion, 3 maktab, 3 bog'dami bir yerda joylashgan. Qanasa to'liq tushuntirib o'tsak. Podyezdimizga e'tibor bersak, liftlar ishlab turibdi. Bismillahirrohmanirrohim deb xonadonimizni kuzatib o'tsak ekan. Kiraverishimizda bu yerda прихожка miz joylashgan ekan. Chap tomonda domofon, Wi-Fi bor. Otochento bilan обои aralashgan bir narsa bor. Chap tomonimizda zalimiz ekan. Zalimiz ham yangi gilamda tashalgan. Xullas kalom ozgina yashalgan joyi, uncha muncha yashalmagan ekan. Chiroyli pardalarimiz bu yerda, koronalarni konditsionerlarimiz ishlab turibdi. Artel firmani обои, xontaxta, yana ko'rpachalar ham bor. Xohlasangiz deydi, bir xonasini ilib qo'ysam bo'laveradi deydi. Xohish etsak deydi, plani kelsak deydi, ilamiz bir xonasini. Bo'lmasa deydi, ochib beramiz uch xonasini deb turibdi. Mulkka kelsam, kvartira ko'p Rossiyaga ketadi. Yaxshi insonni qo'yib beradi turibdi. Yana. Bu yerimiz oshxonamiz, oshxonamizda мягкий уголок lar joylashgan ekan. O'ng tarafida televizorlarimiz osilgan devorda Samsung firma ikki kamera холодильник imiz, кухня larimiz yana chiroylisidan gaz plitamiz, мойка miz, 4 kilo gaz plita. Стильный котельный zamonaviy shu yerda joylashgan ekan. Gullar ham yana ko'rishdan oshxona gilamlariga ham e'tibor bersak. Lozim bo'lsa shu uzoq muddat turadigan insonni qo'ysak. Endi спальня larni kuzatsak, bu yerda bir jajji bolajonlar xonasi. Bu yerda ikki dona одиночный karavot bor ekan. Bir ikkitasi yana bu yerdan ham pardalarimiz ham bor ekan. Shkafimiz vagonchik qilingan. Giyimlarni olib ketadi. Darsdan jurnalni stulimiz bor ekan. Endi kattalar xonasini kuzatsak hamda yuvinish санузел ni kuzatsak. Yana xonamizni kuzatamiz endi. Bu yerda санузел imiz joylashgan ekan. Bu yerda kir moshin, LG firma 8,5 kilolik раковина miz, vannamiz, pardalari bor. Hojatxonamiz endi. Mana hojatxonamiz ventilyatsiyalar ishlab turibdi. Pokiza joy yana. Bu yerda yana спальня miz ko'rishlar mumkin. Shkafimiz bor. Xullas, bir oila hamma sharoit yaratilgan ekan. Ko'rishlar mumkin. Agar kimda kim talab taklif bo'lsa, mo'ljallarni, lokatsiyalarni tushuntirib o'tsak, Dehqon Market Sholqomotal 7 qavatli binomizni 5 qavatda joylashgan ekan 3 xonamiz. Narxini kelsak, narxi 300 dollar, telefonlar ishlatamiz 88 601 70 70 99 074 46 41 telefon qilasizlar. Hisoblanuvchilar, videoligimiz yakun. Sog' bo'ling, omon bo'ling.